Yo, yangi akkaunt oldim. Gulbiddin tog'o. Robotcha? Tog'a? Ha? Ha? Seni deb akkauntim chopilib ketdi. O'zizu, yapon qizga login parolni beraver degan. Ber desam beraverasanmi? Qani akkauntim? Ano yapon sotvordi. Kimga sotdi? Yaponlarga sotdi. Senlarni qo'ling sinsin. Senlarni deb akkaunt solib ketdim men. Bo'ldi, endi Kulpiddin tog'a qarang, yangi akkaunt topsiz, chiroyliligini qarang. Endi shunda maza qilib o'ynaysiz. Bo'pti, mayli. Keyin video olishimiz kerak. Ana, endi o'zingizga keldingizda, Kulpiddin tog'a. Bo'pti, ideya qilishimiz kerak. Bo'ldi, Kulpiddin tog'a, keyin anaqa video qilib bo'lganingizdan keyin login parolni menga ham berasiz. Nimaga? Ano yapon qizga beraman-da. Ha? Azoblash xizmati boshlandi. Like bosin. Yig'lama muhabbat, yig'lama.